Yani İslamlık virtual kompüteriyle de yaratadı telefonu. Hop çat. Bootcamp, Play Market просто Google içige yazısıyla Play Market'tir. Maşı joy açıladı. Peki maşı tozdan yazısıyla koçuklaşa mümkün. Hop. Muhlis Ahan. Savalıyız bağlı mı? Assalamu alaikum. Hozir aytganingizda Play Market'da ustuna chiqmoqchi bo'ldim, lekin bo'lmayapti mana qani. Ha, bu pastayı ko'rsatgan bu prilojeniyani sizlar telefoningizga ustunlik qilasizlar. Ha. Telefoningizga ustunlik qilsangiz, sizda shunaqa chiqish kerak buni. Linkini tashlab yubormaslik yana bir marta. Kechiroq. Bo'ldi. Endi emulator orqali mana emulatorimiz ishga tushdi. Bu ikinci yol. Üçüncü yol bu USB orqali ulanish. USB orqali ulanish birinchi ikkita yo'ldan ko'ra ancha tezroq, ionsonroq. Lekin birinchi требование telefoningizda de abonentlar prilojeniyasi bo'lishi kerak. Pastda ko'rsatgan. Keyin sizlarning telefoningizda de USB debugging degan joyi bor. Shuni yoqib qo'yishingiz kerak. USB. Hozir Google Yandex'dan qidiramiz. Shuni qanaqa yoqishi aytib o'tishim kerak. USB. Debugging. USB debugging'i qanaqa yoqish? Shu USB debugging'i yoqqaningizdan keyin sizlar mana bu 3-chi yo'l bo'yicha telefonni emulator qilib ishlatishingiz mumkin. Mana bu yerda sizlarga tushuntirgan. Birinchi bo'lib nastroykiga kirasizlar. O telefoningizni bosasizlar va и нажмите по нему, пока не увидите сообщение о том, что вы разработчика. Mana aytyapti bu yerda nomer zborkini ustiga bir necha marta bosasizlar. Adashmasam 7 marta bosishingiz kerak. Shunda sizlarda mana shunaqa oyna chiqadi. Вы стали разработчиком degan. Sizlar разработчик bo'ldingiz degan. Keyin настройки для разработчика kirasizlar va bu yerdan для разработчика отладка USB-ni ga mana buni yoqib qo'yasizlar. Bo'ldi. Shuni ham sizlarga tashlab yuboraman. Telegram grupaga, kanalga. Mana shu link orqali o'zingizning telefoningizdan kirishingiz mumkin. To'g'irlab olishingiz mumkin o'zingizni USB atlatkani. Yoki mana bu yerda videosi ham bor ekan, videosini ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Hop, offline versiya bilan offline versiyani уже gaplashib oldik. Qanaqa qilishi, nima qilishi. Endi onlayn versiyaga o'tamiz. Onlayn versiyada sal problemasi ko'proq, chunki onlayn versiyada sizlarning kompyuteringizda virtualniy moshina bo'lmaydi, shuning uchun bu yerda emulyator ishlamaydi. Mana connection bu yerda har xil yo'llar bor. Birinchi yo'l ishlaydi sizlarda. Agar telefoningizda bo'lsa, hozir sizlarga ko'rsatgan prilojeniya ikkinchi yo'li ishlashini xohlasanglar, kompyuteringizda offline abonementer ishga tushgan bo'lishi kerak. Mana abonementni 2 marta bosasizlar, sizlarda mana bunaqa 3ta oyna chiqadi. Shu 3ta oyna chiqqandan keyin emulyatorni ishlatishingiz mumkin. Agar kompyuteringizda emulyator
kompyuterda offline abonementlar yo'q bo'lsa emulyator ishlamaydi. Yoki hozir aytganimdek USB orqali ishlatishingiz mumkin. Mana USB ni yoqdim. Turdim ozgina. I mana hozir uje kiryapti. App inventory'imga. Mana online versiyada faqat emulyator ishlamaydi. Mana ishga tushdi hammasi. Hamma tushundi deb o'ylayman. Hop. Hammaga tushunarlimi? Emulyator qanaqa ishlatish kerakligini. Agar tushunarli bo'lsa, chatga plus qo'yinglar. Men bilay. Hamma eshitdi, hamma tushundi deb degan bo'ladi. Hoz qaysi mana aytaman, hop. USB orqali qanaqa emulyator yoqish mumkin? Telefoningizga App Inventor aplikatsiyasini ko'chirib olasizlar. Bu bir. Ikkinchi bo'lib telefoningizda USB atlatka bor, USB debugging, shuni yoqasizlar. 2. Mana anaqa tashladim. Silkani buni yoqqaningizdan keyin USB ni ishlata olasizlar. Yo'q, kod so'ramayapti. U shunaqa bottasi o'rnatganingizdan keyin hech qanaqa kod yozmaysizlar. Prosta u yoqib o'tiradi. Ichiga ham kirishingiz mumkin emas. Agar hozir telefoningiz bilan kompyuteringizni USB provod orqali ulanglarda, mana mashdan connection va USB ni bosinglar, shu o'tkazgan prilojeniyalarga avtomatikki kirib ketadi. Hech qanaqa kodlar yozish kerak emas, shart emas. Hop. Emulyatorni hammaga tushunarli deb o'ylayman. Endi bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizda bizga lokal va global o'zgaruvchilar degan mavzuni o'tamiz. Bu nima degani? Hop, bizda bunaqa kontratda o'zgaruvchilar ingliz tilida variables bo'ladi. Mana bu bizning o'zgaruvchimiz. O'zgaruvchi nima maqsad uchun ishlatiladi? Nima maqsadlarda ishlatiladi? Paint. Mana sizlarda masalan global o'zgaruvchini koropka deb tasavvur qilasizlar. Koropka. Shu koropkaning ichida qanaqadir ma'lumot saqlab beradi bu global o'zgaruvchi. Masalan, sizlar aytmoqchisizlar. Mana prilojeniyamda любой bitta prilojeniya kirganingizda o'tta sizlardan username i password so'raydi. Ismingizni va parol so'raydi. Shularni masalan qayqadir saqlamoqchisizlar. Shu saqlaydigan koropkani global o'zgaruvchi deyiladi. Buning ichiga ma'lumot saqlashingiz mumkin, buning ichidan ma'lumotni olishingiz ham mumkin. Bu отдельный yashik, koropka ichida har xil ma'lumot saqlaydi. Xohlasangiz son saqlanadi yoki harf yoki so'z yoki katta tekst ichida saqlanishi mumkin. Mana. Ha, buni Yago degan bugun hozir prilojeniya yaratamiz. Bu
Yago nima qiladi? Sizlar paint agar men bizlarni telefoningizda bo'lsa, botga biz bitta knopka qo'yamiz. Yago bo'ladi. Buni tagiga bitta text qo'yamiz. Va yana bitta knopka qo'yamiz. Rivojlanyamiz qanaqa ishlaydi. Sizlar mana mana bu tekstni ichiga, text box ichiga masalan qanaqadir yozuv yozasizlar. Masalan app inventor. App inventor yozasizlar va mana mana bu knopkani ustiga bosasizlar. Svet. Bosdim deydi. Bosganingizda mana shu app inventor yozug'ini bizani global o'zgaruvchimizni ichiga yozib qo'yadi app inventor yozug'ini. Va mana bu Yago degan knopkani bossak u bizaga app inventor degan yozuvni gapirib beradi. Yani bu apının atırmaz, любой yazışıyla mümkün söz, mesela Uzbekistan mı, ya ki özüne ismi ilanı mı, любой bir tekst yazışıyla, o şu tekste et bir adıslayı. Şuna kadar bize prilajeni yakalamıza bulun. Bunun için bize ge knopka gereği olada. Bitta text box kerak bo'ladi va yana bitta knopka kerak bo'ladi. Birinchi knopkamizni ichidagi tekstini o'chirib tashlaymiz. Mana o'chirib tashladik. Ikkinchi knopkamizni ichiga nima yozamiz? Enter yozib kiritish kerak. Va mana buni ichidagi hintlarni o'chirib tashlaymiz. Bo'ldi. Endi internetdan bitta rasm topamiz. To'rt qush rasm topamiz. Hop. Bitta bo'li. Yaxshiroq rasm topish kerak. Hop, tamam, birinchi rasm bo'lsa yaxshiroq. Mashu bo'lsin, mashu rasmni saqlaymiz. Bizning kompyuterimizga. Hop. Рабочий стол. Так. Maçsın. Oh. İsmini Yago qo'yamizda. Yago. Bo'ldi, saqladik. Endi mana shu knopkamizni, birinchi knopkamizni ichiga rasm tashlaymiz. Mana image, upload file. Tak. Yago rasmimizni olamiz. Mana rasm paydo bo'ldi. Endi buni balandligini height'ini 50% qilamiz. Width'ini ham 70% qilaylik. I hamma mana obyektlarim ekranimning o'rtasida bo'lishi kerak. Mana mana shu rasm ham bizda knopka buni ichiga yozib yozamiz. Enter bossak bu yozuvni saqlash kerak. Endi har bitta komponentlarni o'tgan darsda aytdim, ismini to'g'ri ismga o'zgartirib chiqishingiz kerak.
Mesela battan birimizin ismi ne bo'ladi? İsmi Yago bo'ladi. Yago. Textbox textbox bo'lib qoladi. Button ikimizin ismini enter qo'yamiz. Yoki enter btn qo'yishimiz mumkin. Enter button bo'ladi. Hop, blocksga o'tdik. Dizaynini hamma tushundimi? Dizaynini qanaqa qilishi? Hamma tushunganga o'xshayapti. Ha, ha. Bo'ldi. Endi bloklarga o'tamiz. Hop. Bloklarga o'tamiz. Buning uchun bizga dizaynda yana bitta komponent kerak bo'ladi. Bu ovoz chiqaradigan. Bizani kiritgan so'zimizni ovoz bilan aytib berish kerak. Shuning uchun biz mana bu palet bo'limidan mediaga kiramiz-da, mana bu komponentani olamiz. Text to speech. Text bu text, speech bu gapirish. So'zni gapga o'g'ar beradigan komponenti. Notashimiz Appinator'da ikkita toifada komponentlar bor. Bu birinchisi ko'rinadigan komponentlar, ikkinchisi ko'rinmaydigan komponentlar. Knopka, text box, label komponentlar bu ko'rinadigan komponentlar mana. Ular ko'ryapsizlar. A text to speech degan komponenti bu ko'rinmas komponentlar. Bu yerga yozib bo'ldi. Non visible components deb. Ko'rinmaydigan komponentlar. Hop. Birinchi bo'lib bizga o'zimizga bitta global o'zgaruvchi yaratib olamiz. Global o'zgaruvchimizning ismi Yago bo'ladi yana. Yago. Yago komponentasini yaratamiz va ichiga bo'sh tekst qo'yamiz. Mana bo'sh tekst qo'ydik. Yago komponentimiz ichida hozir bo'sh tekst turibdi. Endi nima qilishimiz kerak? Enter knopkani bosganimizda u text box ichin text boximizdan ichidagi tekstni olib text qatdi. Text boximizdan ichidagi tekstni oladi. Va bu ichidagi tekstni mana bu komponentdan ichiga qo'shish kerak. Nima qilamiz? Mana bu Yago yozug'ini oldiga mushkamizdan prosta olib boramiz, bosmaymiz. O'shanda bizda mana shunaqa qo'shimcha pod komponentlar chiqadi. Setterni olamiz. Getter bilan setter loyihasidan chiqib ketmadimi? Mana. Mana enter knopkamizni bosganimizda mana mana bu korobkaning ichiga text boxning ichida yozuv yoziladi. Mana. Hop, bu blok bo'ldi. Endi bize shu saqlagan yozuvni bizani prilojeniyamiz aytib berish kerak so'zda. Buning uchun bize Yago knopkasini olamiz, aytamiz. Yago knopkasini bosganimizda u bizga aytib berish kerak. Mana bu fioletli komponentni olamiz. Bu yerda nima deyapti? Call text to speech message. Mana shu komponentda chaqirgan va mana bu sообщениeni menga aytib bergin deyapti. Mana botga endi korobkamizni ichiga saqlagan yozuvimizni beramiz. Enter bosdi. Buni ichiga korobkaning ichiga saqladi yozuvni. Yagoni bossa buni ichida yozuvni oladi-da bizga gapirib beradi. Hop. Bo'ldi. Endi buni tekshirib ko'rishimiz kerak. Mikrofonni o'tiraman.
Ovozim qanaqa eshitilyapti? Yaxshi eshitilyaptimi ovozim? Chatda e'tiboringlar, yaxshi yomon? Ha, yaxshi bo'ldi. Endi tekshirib ko'ramiz. Mana connectionga kiramiz. Va USB emulyatorni yoqamiz. Mana kutib turamiz. Bir sekund. Mana bizani ekranimizda bizani qushimizga text box enter knopkasi paydo bo'ldi. Qaysi joyida qolib ketdingiz? Bu bloklarga o'tib. Yozib yuborsangiz, chatga yozib yuborsangiz, qaysi joyida, qaysi joyini tushunmaganingizni, shu joyiga qaytib. Tez-tez o'tib ketamiz shu joyini. Hozir telefonga bu prilojeniyamni o'rnatmadim. Endi o'tamiz. Xavotir olmanglar, bu normal. Agar siz sal qaysi joyni tushunmasangiz, shuning uchun bemalol uyalmasdan savol berishingiz mumkin. Bu qaytangi savol bersangiz, men menga qaytang yaxshiroq sizlar. Qaysi joyini tushunmagan bo'lsangiz, men sizlarga bo'lay aytni qilib tushuntirib berishim mumkin. Xo'p, bu yerda mana bu bizani ichini bo'yab qo'y. Bitta boshqa rangga. Bu bizani korobkamiz. Global o'zgaruvchi. Mana bizani yagoyimiz. Mana mana. Mana. Bu kolonka bo'l, kolonka o'xshash kerak. Bu gapiradi. Bu yerda bizaga mana buni ichiga biz yozuv yozamiz. Masalan, nima yozib yozishim mumkin? Hello world. Adda qopibdi. Endi qo'shib. Bo'ldi. Mana mana shu hello world degan yozuvimizni bizani prilojeniya gapirish kerak. Buning uchun mana yozdik. Bu yozuvimizga informatsiya yo'q. Shuni oladi-da, mana bu korobkaning ichiga solinadi. Bu korobkaning ichida saqlab turiladi shu yozuv. I Yago knopkamizdan bosganimizda mana shu korobkaning ichida yozuvni oladi-da bizaga gapirib beradi. Korobka bu prosta xranilishchi ichida har xil ma'lumotlar saqlashingiz mumkin. Masalan, Hello World keldi. Yagoni bosdi, u bizga Hello World deb gapirib berdi. Masalan, endi botga masalan buni o'rniga masalan nima deyiladi? Masalan, salom yozsangiz, salom yozamiz, mana bu korobkaning ichiga tushadi. Buni ichida Hello World deb o'chirib tashlaydi. Bo'ldi, ichida Hello World yo'qdek, uni o'rniga salom qo'yib qo'yadi. Mana buni yana bir marta bossangiz, buni endi bizga salom yozug'i chiqadi. Mana mana ko'rsatsa to'g'ri bo'ladi. Mana bizani yozug'imiz, bu yozuvning ichidagi ma'lumot botga tushadi, botdagi ma'lumot botga boradi. Hop. Mana
Endi men yozaman. Hello world. Mana hello world yozdim. I enter knopkamizdan bosamiz. Saqlash uchun. Mana bosdim. I endi qushimizni bosganimda menda qush hello world deyish kerak. Hello world. Eshitasizlar? Hello world. Endi o'z telefonni salni udobni WhatsApp'ga ko'rsatishga emulyatorimizni emulyator orqali buni ishlatib ko'ramiz. Sizlarga bo'lib chiroyliroq ko'rinsa kerak. Emulyator. Mana shunaqa qilib sizlar qushni gapirtirishingiz mumkin. Masalan, bu proyektni qanaqa dalish rivojlantirishingiz mumkin. Masalan, ko'zi ojiz odamlar internetda masalan ma'lumot qidirmoqchi. Terishni biladi. Lekin chiqqan ma'lumotni o'qmoqchi deylik. Tekst ko'rmaydi-da, shu prilojeniyani shunaqa yaratsanglar, o'sha tekstni olib sizlarga tashib bersin, i knopkani bosganda sizlarni endi qush endi o'xshay aytaman, endi qush bo'lish shart emas, xohlasanglar odam qo'shish mumkin. Prosta Yago degan, Yago endi qush. Ya qush ismi Yago bo'lgan, gapiradigan, o'shaning uchun Yago qo'ydim. Xohlasanglar buni любой ism qilib qo'yishingiz mumkin. Masalan, Jarvis qo'yishingiz mumkin masalan. Endi ism, rasm, dizayn bu sizlarga bog'liq hammasi. Xohlasanglar anasi ham qo'ymasligingiz mumkin. Nega menda ikkita telefon paydo bo'ldi? Hozirgina kutib turamiz, bizada emulyator hamishga tushganda prilojeniyamizni polni rost ko'rishimiz mumkin. Keyin bu yerda yana bitta qulay joyi bor. Masalan, eshitgan bo'lsanglar hello world biz sal grubi ovozda gapirdi. Xohlasanglar tikoy. Yumshoq ovozda aytishingiz mumkin. Tezligini tez, sekin qilishingiz mumkin. Unga ham xos kelamiz. Главныйсы emulyatorimiz to'g'ri ishlab bersa bo'ldi. Apparentlar eng katta diskomforti bo'lmoq. Emulyator sekin ishlashi. Qolgan kitroning. Qolgan hamma minuslar sotish mumkin. Bitta shu emulyatorda cancel boshidan ulanamiz. Emulyator orqali ulab ko'rsatishimning asosiy maqsadi sizlar bo'lib, sizlarga bo'lib qulay tushunarli bo'lishi uchun. Lekin asosan prilojeniya yaratayotgan qizlarga aytaman. Yaxshisi telefon orqali ishlatsanglar sizlarga bo'lib yaxshiroq bo'ladi, chunki telefonni o'zini pamyati bor, o'zini kerakli komponentlari bor. I juda ham qulay. Masalan, yana kelamiz bitta proyektimiz bor, telefon degan. Telefon sobshenie yozadigan. Ha, telefon osonroq. Ham tez kiradi i chunki glyuklar bo'lmaydi. Keyin uni offline da ham, online abonementlarda ham ishlatish mumkin. Mana hozir o'zingizlar ko'rdinglar. Telefondan kirsam tez kirib ketdi. Emulyatorga mana ko'rib turganingizdek sal ko'proq vaqt
talab qiladi, qilinadi. Hop. Ya bu işe düşkenden keyin tekşirip test drive qilamiz, sınav qoramiz, qanaq ishlayotganini. Wait. Emulator. Sal ağırı. Emulator bilan ishlash. Желательно телефонда qilmaylar. Ma o'zim telefonda hech qachon ishlamaganman abonementda, shuning uchun abonementda bu kompyuter uchun mo'ljallangan dasturdi. Telefonda agar yo'lini topsanglar ham juda ham qiyin bo'ladi yoki ishga tushmasligi ham mumkin. Telefonda qilinglar, shunisi eng yaxshi yo'li. Mana emulatorimiz ishga tushdi, botga men birinchi bo'lib nima yozaman? Hello world. Done. Mana hello world yozdim. Nimaga men hello world yozolmadim? Chunki takoy programmirovaniyada shunaqa shunaqa takoy traditsiya bor. Birinchi yozayotgan programmalarda har doim o'sha hello world bilan boshlanadi. Любой tilni boshlasanglar ham o'qituvchi imlamashi hello world da yozdirib ko'rsatadi. Enter bosdim i yagoni bossam hello world. Hello world. Hello world bo'ldi. Endi nima yozishimni xohlaysizlar mana shu yerga? Kimda qanaqa fikr, ideya bor? Hozir tez aytsanglar, men yozib ko'rsataman. Nima yozayman mana shu yerga? Kimda qanaqa ideyalar bor? Bo'ldi bor. Любой бит. Manda rasm kichkina bo'lib qoldi, o'shani ko'rib. Hop. Rasm. Rasm kichkina. O'rtaga joylanmayapti o'shani. Mana rasm o'zini bosasiz. Hate bilan Witsini to'g'rilasangiz, rasm mana bu to'lib chiqadi. Mana fill parently bilan ikkalasini hate can fill parently i Wits can fill parently. Ustida bo'lsa naponis roditelskiy degan. Hop, endi mana bitta ideya berdinglar. Mana bu yerga. Chat qilamiz. Of code no knows and gender. Çün yazımı kırtamız. Skor yazış için çıkanıqa kollu farkı yok. Yani. Enter. No knows gender. Evet. No gender. And man text to speech ichiga kirsanglar mana components text to speech ichiga bosdinglar o'tta kerakli tilni tanlashingiz mumkin mana English ES FR xohlagan tilingizni tanlashingiz mumkin yoki pitchdan bo'le yumshoqroq ovoz qilishingiz mumkin masalan buni 1.5 qilaman. Text to speech pitch i person of prost enter code. Endi buni 0.5 qilsam qancha goals bo'ladi?
yumuşarak çıkardı. Çıktı. Endi gapni tezligini oshirishimiz mumkin. Masalan 0.5 qilsa tezroq bo'ladi. Masalan 1.5 qilsa sekinroq gapiradi. Shunaqa o'zgartirishlar kiritishingiz mumkin. Masalan, language ichida bizga kirillik til yo'q. Shu tilni qanaqa tanlashimiz mumkin? Buni blok orqali to'g'rilaysizlar. Mana text to speech ga kirasizlar i mana language o'zimiz aytib qo'yishimiz mumkin qaysi tilda gapirishini. Masalan, rus tilida ruscha aksent bilan gapirishni xohlasangiz, mana manbani ichiga shu kerak etmoqchi bo'lgan tilingizni abbreviaturasini kiritasizlar. Masalan, rus tiliniki bu ru ya. Mana botga ru kiritasizlar. Bo'ldi. Mana enter bossangiz til ruscha aksent bilan gapirishi kerak. Hozir sinaymiz. Hello bo'lsin. Enter. Hello. Telefonni ko'ramiz. Emulatorda emas, telefonda tekshirib ko'ramiz. Emulatorda oldi. Bir ikkita funksiyalar ishlamayapti. Afsuski. Telefonga ulansin. Ko'rdinglarmi? Emulator orqali bir ikkita shunaqa kazuslar bo'ladi. Ha, telefonda kamroq bo'ladi. Masalan, hello bo'lsin. Dan enter. Mana hello yozdim i bosdim. Hello. Ana. Hello. Mamın iki kısa pitchi. Ayı hello yazdım. Enter. Hello. Ordinam pitch bu adamın golası. Kaçı balan bu adam gol şunça pisklavı bolada. Kaçı mamba mesela 0.5 koysaydı böyle grubu ağızla yapardı. Hello diyor Dan. Ana. Hello. Koordinam grubu. Şimdi bunu tezliğini aşırmak için bu seyle iki koyası da. Hello. Hello. Böyle tez et vattı. İyi Rusça aksentle yapar vattı. Eğer Rusça aksent bilanmas, İngilizce aksent bilan gapirishni xohlasangiz, botga IN qo'yasizlar yoki Fransuzcha bo'lsa FR yoki KZ. Bu kimga qanaqa aksent yoqsa, shunaqa aksentda qo'yishingiz mumkin. Mana shunaqa qizil proyekt o'tamiz. Hello, enter. Mana endi ovoziga e'tibor beringlar, qaysi tilga o'xshayapti? Hello. Hello. Ko'rdinglarmi, ingliz tiliga o'xshayapti. Inglizcha aksent bilan gapiryapti bizga. Hop, Yago proyektimizni men sizlarga tashab qo'yaman, o'zingizlar sinab tekshirib ishlatib ko'rishingiz mumkin. Mana Yago tashaldi. Endi hali vaqtimiz bor. Yana bitta narsa o'tib ketmoqchiman. Bu web viewer. Mana mana shunaqa mini Google yaratamiz. Mini Google nimalardan iborat bo'ladi? Sizlar
telefon ile ge. Tamam, telefon ile. Ve bu telefon ile ge. Kanaka dur. Kıdırmak gibi gen. Yazı ile kırtas ile. Search diyen knopkanı bassa ile. Bir şey yazını çıkas veririz ile ge. Bu düşünün arası yaratmamıza hazır. Zagruski'den Yago'nu sizlere taşıp koyumu. Yago. Obizatelni mana shu programmaning ichini ochib, tushunib qarab, tekshirib ko'ringlar. Juda ham qiziq. Bo'ldi. Endi yangi proyekt ochaman. Web qo'yamiz. Poyskovik qilamiz deb turib ustiga aytganda. Buning uchun bizga 3 ta komponent kerak bo'ladi. 3 ta. 2 ta ko'rinadigan, 1 ta ko'rinmaydigan komponent. Ko'rinadigan komponentlarga button, knopka i bitta text box. Ko'rinmaydigan komponentlar bu web viewer mana. Buni olib qo'yamiz. Hammasi ko'rinadigan komponentlarga. Man knopkam bilan text box'imni bitta qatorga qo'ymoqchiman. Shuning uchun mana paletdan layout'ga kiraman va horizontal arrangement istayman. Gorizontalne raspolozheniye degan. Gorizontal joylashuv. Va endi fill parent qilaman. Button'ni endi 25 voiz qilib i text box widthini fill parent bo'l. Buttonni ichiga nima yozaman? Search bo'ladi. Search i bu text box ichiga ko'rsatib turadi. Qanaqa programmamiz ishlaydi? Mana ichiga biz o'zimizga kerakli bo'lgan nima qidirmoqchi bo'lganimizni yozamiz, masalan, flowers, animals, vegetables, fruits. Farqi yo'q. Xohlagan narsani yozamizlar, search bossa, mana mana yoqda shuni Google'dan yoki Yandex'dan topib beradi. Buning uchun bizga kerak bo'ladi button, textbox i web viewer. Buttonni olamiz. Buttonni bosganimizda u bize kiritgan narsani top berish kerak. Mana textboximizdan tekstini olamiz. Text. Web viewer ichiga kiramiz de, mana bu komponentdan olamiz. Call web viewer go to URL. URL degani o'sha kerakli saytning adresi. Buni ichiga qo'yamiz. Agar buni shunda qo'ysak, top bermaydi, chunki Google yoki Yandex lardan qidirayotganingizda obязательно qidiruv oldida kodi bo'ladi. Shuni qanaqa olish mumkin? Mana Google'ga kirasizlar-da, bu yerga Google yozasizlar. Google chiqdi. Mana bu adresini ustiga bitta bossasizlar, mana ko'rdingizmi, http google yozuvli chiqyapti. Shuni search so'rov belgisi barobargacha ko'chirasizlar. Mana barobargacha ko'chirdinglar, control s ko'chiruv degani. I buni tashlaymiz mana bu bo'sh tekst ichiga. Mana bu Google'dan sonra qidiruv bo'lagi mashina tersangiz siz sizlardan top beradi. Mana bu nima qidirmoqchi bo'lganingiz. Endi bu ikkalasini qo'shishimiz kerak bitta qatorga. Buni text yordamida qilamiz. Textda mana bu ikkinchi blokni olamiz, join degan. Join degani qo'shish degan. Buni ichiga
Bunu bunun içiga koşun koşşili mümkün koşasılar. Şunda bu kadırış yolu bu nimani kadırış gerekliğini etedi. Design e reset emulatorda kadırıp kuramızı. Emulator sarkı prova vaxtı oladı. Lekin sizlere korunadı. Kınakı kadırıp atkanımızı. Mana azgina kutib turamiz. Kimda Yago bo'yicha savollar bor? Yagoni qanaqa qilish, qaysi joyini kim tushunmadi? Shundik. Shunga bo'lsa, juda zo'r. Uyga vazifeli nima bo'ladi? UIS fan hozir web viewer o'qigandan keyin aytaman. Nima UIS fan qilish kerakligini. Ha, hammasini kanalga tashiyman, kanaldan olishingiz mumkin. Videoni ham tashiyman. Hozir yaratgan prilojeniyalarni ham tashiyman. Faqat rasmni ham tashib beraman. Xohlasangiz o'zingiz rasmlarni tashishingiz mumkin. Mana ishga tushdi. Gruppaga men hozir Yago ni Yago degan proyektimizni o'zini tashadim. Bitta rasmini tashamadim. Rasmini o'zingizlar qo'yib olasizlar. Rasmini ham kechirib tashlayman agar kimga kerak bo'lsa. Mana bo'ldi. Mana search label ima video chiqish kerak. Nima to'g'risida qidiramiz? Kimda qanaqa fikr bor? Faqat tez aytinglar, tez chatga yozinglar nima to'g'ri, nima qidirib ko'ringlar test uchun. Flowers ekan. Flowers search. Search. Mana Google'da aç berdi bizga. Flower Store'da har xil ma'lumotlarni. Buni ko'rasizlar. Wikipedia'ga kirib chiqishim mumkin. Qizlar chatga o'zingizlarning familiya, ismingizlar va gruppangizni yozib yuboringlar. Familiya, ism, gruppa. Guruhingizning nomini. Iltimos, tezroq yozinglar. Bu sizlarning bugungi darsda qatnashganingizni isbotlaydi. Har bitta darsga sizlarni attendance qilaman. Shuning uchun yozib yuboringlar. Agar bitta masalan bitta kompyuterda ikkita odam kirayotgan bo'lsa, ikkala odam ismini yozinglar. Agar guruhning nomi yo'q bo'lsa, faqat ism familiya. Mana endi tasavvur qilinglar sizlar Google orqali emas
Yandex orqali qidirmoqchisizlar. Buni qanaqa qilasizlar? Yo'li juda ham oson. Yandexga kirasizlar. Uni qanaqadir qidirasizlar. Masalan, USB debuggingga qidiringlar. I mana mana yerda buni ham URL adresini ko'chirib olasizlar. Barobargacha. Hammasini barobargacha ko'chirsangiz to'g'ri ishlaydi. Blok. I mana mana bu joyga buni o'taymaylar. Boshni yozamiz. Qizlar hamma o'zining ismini yozdimi? Yozmaganlar o'zining ismini yozib qo'ysin. Mana endi xuddi shu flowersni qidiramiz. Search. Search bosdi mana Yandex orqali endi qidiramiz. Qidirishingiz mumkin. Albatta. Evet. Connection did not complete. Search. Mana xohlasanglar Yandex, xohlasanglar Google orqali qidirishingiz mumkin. Oldi bu proyektni ham sizlarga tashlab beraman. Buni ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Mana web. Web. Web ham tashladim sizlarga. Mana bo'ldi. Endi App Inventory yangi narsani etib o'tkazib oxirgisi, keyin darsimizni tugatamiz. App Inventory'da masalan sizlarda emulator ishlamay qolishi mumkin. Birinchi marta ishga tushirsangiz, emulatorni ishlatmoqchisizlar, lekin ishga tushmayapti. Nima qilasizlar? O'tdan chiqasizlar. Mana. Mana men bu 3-chi oynani ko'ryapsizlarmi? Ikkitasi qorada, qora znachokli, uchinchisi oq. Shu oq znachoklini ichiga kirasizlar. Mana. Eng tepada nima yozuv bo'lish kerak? Mana, aytyapti. Ctrl C to quit deyapti. Agar hammasini qoida bo'yicha chiqib ketmoqchi bo'lsangiz, kompyuterdan, abonentlardan Ctrl C ni bosasizlar. Ko'rasizlarmi? Kill deyapti. Bo'ldi, o'chdi. Abonentlar. I yana ishga tushirsangiz, abonentlaringiz obязательно ishlaydi. To'g'ri ishlaydi. Bir ikkita anaqa qizlar shunaqa problema bo'lgan, что bugun abonentlarda ishlashdi. Emulator ishga tushyapti, ertaga proyektni davom ettirib davom ettirmoqchi bo'lganda proyektda emulator ishga tushmagan. Chunki bir kun oldin abonementlar saqlashdan oldin o'chirib yuborishgan. Shuning uchun men aytgan yo'l bo'yicha o'chirsanglar 100% mana bo'ladi. Uverin bo'lasizlar shu. Proyektim keyingi safar abonementlar to'g'ri ishga tushadi. Bo'ldi, hamma o'zining ismini yozdi deb o'ylayman. Bugungi dars tugadi. Uyga vazifa Yagoni ko'rib chiqinglar va Yagoga o'xshagan global o'zgaruvchi ishlatib proyekt yaratishingiz kerak. Videosini tashlab yuboraman, qovatromanglar. Hammaga xayr. Keyingi darsda uchrashamiz.
Kim ismini yazmagan bo'lsa yozvoringlar. Hammaga rahmat.